Assalomu alaykum hammaga, charchamayapsizlarmi? Mana yangi ballonlarni boshlab oldik, xudo xohlasa. Matizchilarga 35 dollardan, bizda 65 ga 70 razmerda komplekt. Damaschilarga 175 70 13 36 dollardan. Xo'p, 185 70 13 so'raganlarga 40 dollardan. Jiguli, Moskvich hammasiga ketaveradi. Kobaltchilar 205 65 15 baland razmerda, bu 50 dollardan donasi. Nexia 3 Lacetti 195 60 razmer 15 balon 40 dollardan. Spark Nexia 2 hammasiga ketaveradi, 14 razmer 185 65 40 dollardan. Yana Cobalt 205 70 14 Cobaltlarga bu 45 dollardan chiqadi. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Hammasini установка, балансировка lari ichida bo'ladi.